Hududlarda favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari tomonidan kuz-qish mavsumida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan yong'inlar, is gazdan zaharlanish, havo gaz aralashmasi chaqnashi bilan bog'liq vaziyatlarni oldini olish borasida fuqarolar bilan profilaktik tadbirlar olib borilmoqda. Poytaxtimizning Chilonzor tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi tomonidan ham tumandagi aholi xonadonlari, ko'p qavatli uylar, talabalar yotoqxonalarida profilaktik tushuntirish ishlari tashkil etilmoqda. Ana shunday tadbir tumandagi Lutfiy mahallasida gaz bo'limi xodimlari bilan birgalikda aholi bilan ko'ngilsiz hodisalarni oldini olish, is gazdan zaharlanish holatlarida qay tartibda harakat qilishlari yuzasidan suhbatlar olib borildi. Shu bilan birga gaz uskunalari ko'zdan kechirilib, aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etish bo'yicha barcha chora-tadbirlar amalga oshirildi. Navbatdagi manzil tumanda joylashgan universitetga qaratilib, yaqinlashib kelayotgan 13 oktyabr xalqaro tabiiy ofatlar xavfini kamaytirish kuni munosabati bilan talabalar bilan seminar-trening o'tkazildi. Unda talabalar tabiiy ofatlar bo'yicha qanday tushunchalarga ega ekanligi va bunday xavflarni kamaytirish bo'yicha qanday ishlar amalga oshirilishi zarurligi bo'yicha qiziqarli savol-javoblar tarzida seminar tashkil etildi. Shuningdek, tuman bo'limi tomonidan maktab o'quvchilari uchun ochiq eshiklar kuni bo'lib o'tdi. Unda yong'in qutqaruv qismida qanday zamonaviy o't o'chirish texnikalari mavjudligi va ular qanchalik keng imkoniyatlarga ega ekanligi bo'yicha tushunchalarga ega bo'ldilar.